Shuncha uy ko'rdim-ku, lekin bunaqa bezatilgan uyni birinchi marta ko'rishim. Uyimizda mehmonxonasiga alohida e'tibor qaratilgan. Yotoqxonamiz esa alohida ranglar bilan bezatilgan, ya'ni romantik xonalardan biri qilib tayyorlangan. Bolajonlar uchun hamma qulayliklar qilingan bu xonada. Sanozilda esa juda ham katta xona qo'yilgan. Xonada esa ayollarimiz uchun hamma qulayliklar qilingan. Bilasizlarmi, hurmatli obunachilar, shunaqa uylar borki, ularni sotib olmasdan iloji yo'q. Chunki bu uyda hamma mehr berilgan, hamma sharoit qilingan bo'ladi. Bugun shunaqa uylardan birini sizlarga ko'rsataman. Hozir videoni o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qilsak, bu uyimiz haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lamiz. Do'stlar, bugungi uyimiz Samarqand shahar markazida joylashgan bo'lib, 3 xonadan iborat, 4-chi qavatda liftlari bor. Uyimizning kirish eshigi hozir bitta dahliz qismini tomosha qilamiz. Bu yerda shundoq o'ng tomonimizda prixojinni mebelda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, dahlizda oyoq taglari kafil qilingan, ustida daroshka bor, issiqpol sistemalari qilingan. Uyimizda remontlar neoklassik uslubida ta'mirdan chiqqan, devorlarimiz atachentada bo'lib turibdi. Xonalar tuzilishi: to'g'rimizda sanozil, bu yoqda bolalar yotoqxonasi, oshxona, bu yerda kattalar uchun yotoqxona va zal joylashgan. Hozir mana shu zalni ko'ramiz, ya'ni uyimizning mehmonxonasini. Buni qarasizlar, eshiklari juda ham chiroyli eshiklardan. Xo'p, mehmonxonada yumshoq mebel, jurnalni stol bor, pardalar ilingan, konditsioner qo'yilgan va uyimizda televizor ham bor. Televizor tomonimiz dekorativ bo'lgan, bu yerda gullarni ham ko'rishimiz mumkin. Marhamat, uy mehmonxonaning to'liq ko'rinishi. Bu yerda patologimiz gipsokartonda shakl bo'lgan va shunga yarashib turgan qandillarni ham ko'rsak bo'lar ekan. Marhamat. Juda ham chiroyli va fayzli xonadon bo'lyapti bugungi uyimiz. Demak, bugungi manzilimiz Samarqand shahar, Mirzo Ulug'bek ko'chasi, Muljal Tibon restorani yoki GUVD bo'ladi. Shundoqini GUVD'ning ro'parasi joylashgan donlardan. Bu yerdan yotoqxonani tomosha qilamiz. Hamma qulayliklar bor, mebel texnikalar hammasi qilingan. Demak, derazalar domni orqa tomoniga qaragan bo'ladi, chiroyli pardalari bilan. Garderobni shkaf, duv spalni kravat, televizor, qandillar bor. Bu yerda ham gilamlar tashlangan ekan. Devorlarimiz atachentada, ranglariga alohida e'tibor berib o'tamiz. Patologlarimiz shakl qilingan. Ayollarimiz uchun maxsus joylari bo'lyapti, demak, trimolari bilan. Xo'p, bu spalni edi. Uyimizda umumiy maydoni 95 metr kvadrat, 3 xonadan iborat. Marhamat, oshxona. Bu yerda eshiklarimiz ko'rib turganingizdek oq rangli krashini eshiklardan. Xo'p, ovqatlanish uchun hamma qulayliklar bor. Demak, uglok qo'yilgan stollar bilan, fasodalari ham uyimizda bonus sifatida qoladi desak bo'ladi. Xo'p, xolodilnik, kir yuvish mashinasi, oshxona mebellarimiz zamonaviysidan, fartuklar kafil qilingan. Vetichkalari bor va bu yerda bitta patologini ko'rsataman, juda ham chiroyli ko'rinishda. Derazalar domni orqa tomoniga qaragan. Uyimizda isitish moslamasi shu shkaf ichida yashiringan ekan, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Va oshxonamiz juda ham keng, yorug'. Bu yerda bemalol ovqat tayyorlab va oila a'zolaringizni ham ovqat tanovul qilishingiz ham mumkin ekan. Marhamat, endi biz bolalar yotoqxonasiga o'tamiz. Undan oldin bitta uyimizning yuvinish xonasini ko'rsatib chiqaman. Uyimizda sanozil bir joyda joylashgan. Katta vanna, devorlar kafelda. Sensorni oynalari bilan parlanmaydigan oynalar qo'yilgan va mana shunday unvonliklar bilan. Suv, gaz, svet 24 soat bor bugun hududimizda. Xo'p, navbatdagi xonaga o'tamiz. Demak, bu yerdan bolalar yotoqxonasini tomosha qilamiz. Ikkita bolajon uchun yaxshigina sharoitlar qilingan. Bir lampa va bu yerda ikkita kravatni ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari shkaf ham qilingan mana shu joyda. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Bitta shu xonamiz glukhoy tushgan o'rtoqlar. Bu yerda xonalarimizda mana shunday radiatorlar ham o'rnatilgan ekan. Mana shu uyimiz Samarqand shahar Mirzo Ulug'bek ko'chasi, Muljal Tibon restoran bo'lyapti. Yangi donlar. Uyimiz 4-chi qavatda, lifti bor, parkovkasi bor. Maktab, bog'chada muammo yo'q. Hamma kommunikatsiyalar 24 soat bor. Bu uyimizga 98 ming dollar pul so'ralyapti, yana kelishtirib berilar ekan.
Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Fikr va takliflar kommentariyada. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'ling.